Shu 23 yoshli bola oyiga YouTube'dan 30 ming dollardan oshiq daromad qiladi va eng qizig'i, shu odamni akkauntda YouTube'da 10 millionta obunachi bo'ladi va bu birinchi O'zbekistonda shaxsiy akkaunt hisoblanadi. Shu YouTube'da 10 millionta obunachi Tarixda olgan. qolamiz, xudo xohlasa. Tanishinglar, Jamshidbek, andijonlik Assalomu alaykum. 23 yoshli bloger bo'ladilar. E, qandoq, rostdanmi, 30 ming dollar oyiga YouTube'da ishlasa bo'ladi, odamlar ishonmaydi. Ishonmayotgan bo'lsangiz, ko'rsataman. Ko'rsating. Rosa ko'pchilik so'raydi. Eng qizig'i, mana bu 20 kilolik chelak. Do'stlar, mana misol uchun 2025-yil avgust oyi bilan iyul oyida 33 ming dollar bilan 35 920 dollar sof daromad Jamshidbek YouTube o'zidan ko'rgan. Eng qizig'i, YouTube'da 10 millionta obunachi va Instagramda 506 millionta obunachi, to'g'rimi? Shunaqa. Instagram post nechi pul narxi? Post narxi o'zimiz Andijon sharoitigacha moslab turib 3000 dollar qilganmiz. Stories 800. Gap yo'q. Eng qizig'i, bu narsaga noldan Noldan. 3 yilda erishdingiz. Oddiy oilada tug'ilgan bola shu hattoki Rossiyaga ham borib pul ishlayman deb borgan. Eng qizig'i, bu loyiha bilan necha pul ishlashini ko'rsatmoqchi emasman. Bu katta misol bo'lib qoldi, Jamshidbek, men uchun, что mana Andijonda o'tirib turib, butun dunyoga bola kontent qilyapti. 10 millionta obunachi, birinchi shaxsiy akkaunt O'zbekistonda. Bitta layk arziydigan narsa и Pul News YouTube kanalida batafsil intervyuni suratga oldik. Kirib, o'zinglar uchun foydali ma'lumot olsanglar bo'ladi. Qandoq qilib buni qildi, qanday YouTube'da pul ishlasa bo'ladi, hamma sekretlarni biladi. Akamiz o'zi qanaqa tortinadi. Ma, lekin da, san kiringlar, ko'rasizlar, maza qilib kulasizlar. Xullas, Pul News YouTube kanalida to'liq loyiha, layk bosib, izohda qo'llab-quvvatlaringlar. Jamshidbek, ishlaringizga omad. Sog' bo'ling aka, charchamang.